Ana yurgan qizingni homilador ekanligini bilarmiding? Kim? Sendan homilador ekanligini bilarmiding? Bilardim. Sendanmidi? Hali mendanmi, mendan emasmi dada? Nimalar deyapsan sen? Ko'chaning qizi-yu. Oh, sen ozgina oldorqingga qarab yurmaysanmi? Nima qo'yganingni bilasanmi? Olamdan o'tibdi u. Eshitdingmi shuni? Eshitdim. Eshitganmish. Nima, men borib bug'ib o'ldirdimmi? Nimadan o'lganini bilasanmi uni? Nimadan? Передозировка bo'pti. Narkotikdan. Xo'p, dada, menda nima ayb? U aka seni taniyman deb keldi. Sen tanirkansan. U seni bo'yniga qo'ymoqchi hammasini. Endi menga shu yetmay otuvdi. Tinch yursang bo'lmaydimi, ha? Tinch yursang bo'lmaydimi? Dada, tinch yursam ham yoqmayman. Kayf qilib yursam ham yoqmayman. O'zingiz ruxsat berdingiz-ku. O'shaning uchun bemalol yurdim. O'zingizga ham aytdim kecha. U qizning bolasi meni bolammi, yo meniki emasmi? Men bilmayman. Senga ishonaman. Ko'chaning qizi dada u. Lekin akasining vajohati yaxshi emas. Biror narsa qilib senga tuhmat qilib tiqib yuborishi mumkin. Tushunyapsanmi? Menga qara, to'g'risini aytdi. U bilan ish qilib o'sha moddalar bilan, narkotik bilan shug'ullanmaganmisan? Dada, qo'lidan kelganini qilsin. Umuman farqi yo'q. Xo'p. Boshqa ishingiz yo'qmi menda? Yo'q. Ada, oyim oldirarga kirgizishadimi? Hozir so'raymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Mana shu dorilarni olib kelib berasizlar aptekadan. Xo'p. Oyisini kirib ko'rsa bo'ladimi? Yo'q. Oyisini hozir ko'rish mumkin emas, ahvoli og'ir. Reanimatsiyada palataga olganimizdan keyin ko'rasizlar. Otasichi? Otasini endi ertalab jonlari uzildi. Shunaqa. Tushunarli. Aha. Hozir olib beraman. Xo'p, bo'pti. Qani, yur qizim. Nima qilyapsan qizim? Assalomu alaykum. Oyim oldilariga keldik. Adam bilan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz kim bo'lasiz? Men Rayxonning akasiman. Amakisining o'g'li. Kenayimmi? Qarindoshlarini tanimayman. Dadalarini ham ko'rmaganmiz. Hech qisi yo'q. Sizlarning uyda yashashyaptimi? Ha, menikida yashayotgandi. Qana qilib avariya bo'lganidan xabaringiz yo'qmi? Yo'q. Akangizdan ayrilib qopsiz. Alloh sabr bersin. Men ham ertalab eshitdim. Keyin yugurib keldim. Akamni bugun olib ketamiz. Ilohim, kenayim tuzalib ketsinlar bolalarini baxtiga. Voy. Menga telefoningizni yozib bera olasizmi? Men xabar olib turardim. Rahmat. Arzimaydi. Asal, qizim. Men kelaman, xo'p? Xo'p. Xo'p, amma. Oyim tuzalib ketadilar. Yig'lamayapman. Xo'p, mayli. Yana ko'rishamiz. Xayr. Xayr. Alo. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Rayhon opa, yaxshimilar? Ahvol og'ir. Bolalarchi?
Kim qarayapti ularga? Odam topdim. Ha, yaxshi. Dada, to'g'risi zerikib ketdik. 7 oylikdan keyin samolyotda uchib bo'lmas ekan. Qayta qolaylik. Mayli, Tara. Sherga aytaman, sizlarni kutib oladi. Biletinglarni ham xalqi beradi, xo'p? Xo'p, bolalarga qarashga qiynalayotgandirsiz. O'zimiz borib qaraymiz-da. Xo'p, mayli, qizim, yaxshi yetib kelinglar. Xo'p. Ketdikmi? Yur. Adasi? Adasi, telefoningiz. Alo. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oy, Sadir akaning telefonimi? Yo'q. Sadir akaning telefoni emas. Kim bu? Uzr, boshqa joyga tushibman. To'xting. Nur? Oy, men bilan o'ynashyaptimi bu? Alo. Alo. Eshitaman. Mayi qaray. Sizga mani erim kerakmi? Voy. Men sizni eringizni tanimayman. Boshqa joyga tushibman deb aytdim-ku. Ismingiz Nurmi? Erimni tanimasiz. Nega unda sizni ismingiz men erimim telefonda yozilgan? A? Kechasi telefon qilib chaqirib oldingiz bir ikki. Menmi? Siz? Siz eringizmi? Eringiz kim o'zi? Tanimay qoldingmi erimni? Erim Jasur. Endi tanidingmi? Men unaqa odamni tanimayman. Mana shu raqamning egasi menga o'zini Sadir deb tanishtirgan. Sen bilan ko'rishsam bo'ladimi? Menga qarang. Yaxshisi eringiz bilan kelishib oling. Men siz bilan umuman gaplashmayman. Hey, menga qarang. Hey, turing. Nima bu ahvol? Qachongacha shunaqa yurmoqchisiz? Jonimga tegib ketdi bunaqa yurishlaringiz. Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi? Nima? Kechagi kunduz bir-biringizga to'ymayapsizlarmi? Bo'lmasam borib yashang birga o'shan bilan. Biznes hamkorim. Yo'q, ey. Biznes hamkording? Qatta shunaqa biznes hamkor yasab oldingiz? Axir aytdim-ku senga. O'zimga qarang. Ibrohimning qo'lida ishlasangiz. Nima biznes qilasiz, a? O'zi nima xohlayapsan mendan hozir? Menga qarang. Bas qiling bunaqa yurishlaringizni. Jonimga tegdi bu qizlaringiz telefon qilishi. Menga qarang, telefoningizni bering. Bering, bering. Ma? Kodini ochib bering. Bilasan-ku kodini. Ochib bering. Har doim ochib olardingiz-ku. O'zingiz ochib berishingizni xohladim. Alo. Alo. Ibo. O. Menga qara. Pochini nimadir qilgin. Bo'lmasam men o'zim buni u bir narsa qilib qo'yaman. Yana urishdinglarmi? Asabiylashish mumkin emas senga. Hali kech payt o'zim chaqirib gaplashib qo'yaman, bo'ptimi? Xo'p, xo'p. Gaplash. Meni yuragim ko'tarmaydi boshqa. O'zingni bos. Hech narsa kerak emasmi? Yo'q, hech narsa kerak emas. Hamma narsa bor. Xo'p, men yana gaplashamiz. Menga qarang. Bas qiling bunaqa yurishlaringizni. Agar Iboga uyini sotganingizni aytsam bormi? Kvartirada yashayotganimni aytsam bormi? Sizni sog' qo'ymaydi. Ayt, o'ldirsin. Senlar uchun ishlayapman. Senlar uchun biznes qilyapman. Shu uch xonali uyini hovli qilib bermoqchiman. Ozgina sabr qil.
o'sha uch xona uyimda yaxshi o'tiruvdim. Agar pulli yo'q qilsangiz, men sizni boshqa kechirmayman. O'sha uy xolamdan yodgorlik edi menga. Bo'ldimi, gaping tugadimi? Uxlasam maylimi? Bilganingizni qiling. Kel qizim, shu yerda turib turchi. Dorilarni olib keldinglarmi? Mana olib keldik. Iltimos, shifokor bilan gaplashib ko'ring. Shu bir ro'yga qizim kirib chiqsin, onasini ko'rgani. Xo'p, hozir so'rab ko'raman-da. Xo'p, ruxsat bersalar kirasizlar. Rahmat. Hozir so'rab chiqsin. Keyin kirasan, xo'p? Rahmat, dada. Men seni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Uxlamadingizmi, Ibrohim aka? Yo'q. Men Asalga juda ham achinyapman. Meni ham onam 10 yoshimda olamdan o'tganlar. Dadam bir oy o'tmasdan uylanib ketganlar. O'g'ay onamni qo'lida qanchalik azob chekkanimni o'zim bilaman. Asalga qiyin bo'ldi. Sizni oyiz bo'lmi? Onam ham ayolim ham o'tib ketishgan bu dunyodan. Ayolingizni yaxshi ko'rasizmi deyman hali ham. Hali ham yaxshi ko'raman. Unda kasi yo'q. Menimcha uylanmasam kerak. Farzandlaringiz bormi?
bor. Qizim bor. Mehmonxonada ko'rmadingmi? Osiyo. Yo'q, hali. Hamma bilan tanishishga ulgurmadim. Tanish bo'lasan. Endi nima bo'ladi Asal bilan? Bilmasam. Amma sob ketaman dedi. Eh, otasiz, onasiz. Qanaqa katta bo'ladi? Asal, o'ylama. Sevinch uyg'ondi shekilli. Men bora qolay. Bekor qilibsiz. Mayli. Odam charchadi. Shu Ibrohim nima xohlaydi mendan hech tushunmayman. Javob bering, Ibrohim axir sizni qaynakangiz bo'ladimi? Aka, ishonasizmi? Shunaqa yoqtirmayman. O'shaning uchun ham u bilan biznes qilmadim. Ibrohimga ishonmayman. Siz qanaqa birga ishlaysiz, hech tushunmayman. Hozircha birga ishlashga majburman. Aytgancha, nimaga endi men bilan biznes qilgisi kelib qoldi? Ibrohimni ham tajribasi bor, har holda ancha yil chet elni hayotini ko'rgan. Aka, siz Martinsonsiz. Sizni anchadan beri bilaman. Ibrohim esa unaqa emas. Shu mehmonxonani nima o'zingiz qo'ya qolmaysiz? Bunga ozgina vaqt kerak. Kattaroq pul kerak. Pulku muammo emas, lekin aytmoqchimanki, ozgina vaqt berish kerak. Ibrohim bilan kelishgan ishlarimiz bor. Agar hozir uni yarim yo'lda tashlab qo'ysam, nomardlik qilgan bo'laman. Lekin harakat yo'q emas. Tushunarli. Xudo xohlasa ishlarimiz zo'r bo'ladi aka. Albatta zo'r bo'lsin. Men ham yaxshi bo'lishini xohlayman. Axir kelayotgan mehmonlar ham nafaqat sigir go'shti, tovuq go'shti, balkim dengiz mahsulotlarini ham so'rashadi. Faqat buning uchun yaxshi oshpaz va ularga sharoit kerak. Mayli, oshpazni ko'p topamiz, lekin siz o'ylaganchalik daromaddormikin siz? Aka, hammasi yaxshi bo'ladi. Men ishonmasam bir ish boshlamayman. Ha, tajribali bo'lganga o'xshaysiz. Omad. Rahmat. Nurxonim. Uyimgacha topib keldingizmi? Kerak bo'lgandan keyin yerni tagidan bo'lsa ham topaman. Yaxshi. Ne uni qarayapsiz? Yaxshilab qarab oling. Xo'p.
Men o'ylagan odam bo'lmasiz-chi deb o'ylab qoldim. Siz uni qo'ylamay. Nega yubib ketdingiz? Bir oyda pulni qilib beraman deb aytgandingiz. Telefonlarimga javob bermayapsiz. Ne javob bermayman, beraman. Hozir ish ko'p. Hamma pulni molga tikib qo'ydim. Uzog'i bir haftada qilib beraman. Rostam. Rost? Menda yolg'on bo'lmaydi. Men sizga yana bir marta ishonaman. Bir hafta kutaman. Agar keyingi hafta pulni qilib bermasiz, akalarim bilan gaplashishingizga to'g'ri keladi. Oramizga sovuqchilik tushadi. Nurim. O'zingiz Dilnur ekan. Yo'q. Nimaga Nur deysiz? Va'da beraman, bir hafta. Kelishdikmi? Ho, ano, xotinizmi? Kira qoling uyga. Gap eshitib qolmang. Yaxshi, ko'rishamiz. Uxlamadingmi sen? Yo, uxlamadim. Azgina pul oldim. Ha. O'shani so'rashga kelibdi. Telefon qilganida ko'tarmadim. Menga qarang. Sizni tushunmayapman. Ibrohimdan pul oldingiz. Uyi sotdingiz. Bu qizdan pul oldim deyapsiz. Qayerga ketqizvas shuncha pulni? Ey inson, biznesga ketdim. Baliq olib keltiryapman. Yana nima dey? Ozgina sabr qilgin, hammasi zo'r bo'ladi. Ochilib ketibsanmi? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azizmi bu? Ha. Men Baxtiyor Usmonovman, tergovchi. Jasminni o'limi bo'yicha sizga beriladigan savollarimiz bor. Xo'p. Meni nima aloqam bor unga? Anchadan beri u bilan gaplashmasam, ko'rishmasam Jasmin homilasini oldirayotgan paytda olamdan o'tgan. Uni akasini ko'rsatmasi bo'yicha bolani siz oldirgan ekansiz. Men u bilan ko'rishmayapman, deyapman. Kamida 2 hafta bo'ldi ko'rishmaganimga. Kelsangiz oydinlik kiritardik. Xolasiz, telefonni tekshiring. Umuman gaplashmaganman. Agar tergovga kelishdan bosh tortsangiz, sizni majburlab olib kelamiz. O'zim boraman. Kutamiz.
Kim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Ibrohim aka chaqirgandilar bolalarga qarashga. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzumsan? Ha. Bolalarni nima qilamiz endi? Ammas telefon qilib olib ketaman dedi. Siz ishga borasizmi? Ha, hozir ketaman. Unda biz ham kiyimlarni almashtirib olib, biz ham boraylik. Yo'q, sizlar yo'ldan keldinglar. Dam olinglar, xo'p? Bo'lmasa, bolalarni olib qolamiz. Bular ketursinlar. Ibrohim Islomi? Dada, nima deganingiz? Pampersni almashtirib, ovqat berishni bilamiz. Mayli, yaxshi. Yulduz, unaqada narsalaringizni yig'ishtiravering, men sizni uyga tashlab qo'yaman, xo'p? Kel. O'g'lim uyg'otib olay. Xo'p. Opa, hali buni o'g'li ham bormi? Bilmadim. Bo'lsa kerak-da. Oy, oy. Chaqirsa-la, likillab kelib olganini qarang. Bolasini ham olib kelibdi. Osiyo, nima qilyapsan? Adeni rashk qilyapsanmi? Voy, opa. Rashk qilaman-da. Likillab kelib olganini qarang. Mayli, sekin gapir. Men o'zim uyimdaman. Tovba. Jasminni qayerdan tanisiz? U sizdan homilador bo'lgan ekan. U mendan homilador bo'lmagan. Meni bolam emas. Biz ekspertiza qildiramiz. Bola sizniki bo'lsa, zo'rlab oldirganingiz aniq bo'lsa, qonun oldida javob berasiz. Qizda narkotik qabul qilinganligi aniqlangan. Qon bosimi tushib ketgani uchun vafot etgan. Bu uni joniga suiqasd bo'ladi. Zo'rlab oldirdinglarmi bolani? Qizning telefonida oxirgi marta siz bilan gaplashganligi aniqlandi. Men bilan gaplashdi, to'g'ri. Mehmonxonaga keldi. Ko'rishdik. Kimga unga aytdim? Bu meni bolam emas. Men senga uylanmayman dedim. U ko'chaning qizi edi. Mendan oldin ham, mendan keyin ham nechtasi bilan yurgan men bilmayman. Yaxshi, hammasini qog'ozga yozib bering. Ibrohim aka, siz ham ishga borasizmi? Unaqada kutib turing, bolamni tashlab chiqay. Xo'p. Hozir chiqaman. Kela qol. Alo. Yig'lama, Osmon. Ibo, qalaysan, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Pochindan pulini so'ramadingmi? Xavotir olma, o'zim kelishib olaman. Kechani Nur bor-ku, o'sha eshikni tegigacha kelibdi. Pochindan so'rasam, undan qarz olganman, biznes qilmayman deydi. Nima biznes qilishim mumkin? Ering dengiz mahsulotlarini olib keltiryapti Turkiyadan. Dengiz mahsulotlari? Nurning ham bizneslari bor. Xo'p, keyinchi? Xavotir olma, o'zim gaplashaman. Xavotir olaman-da, erim bo'lsa axir. Nodi, lekin Nur unaqa ko'chadagi ayollarga o'xshamaydi. Menga telefon raqamini bera olsam, o'zim gaplashardim. Nodi, qo'ysang-chi, aytdim-ku o'zim gaplashaman deb. Endi ayollar o'zimiz gaplashib olardik-da. Urushmoqchimisan? Bilaman-ku seni urushib ketasan borib. Yo'q, ibo, nega unday deysan? Bo'lmasam o'zing gaplash. Xo'p. Bo'pti, xo'p, rahmat. Bo'pti, xo'p, Nodi.
Alo. Alo. Nur, yaxshi misiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi misiz, Ibrohim aka? Ko'rish bo'lsak bo'ladimi siz bilan? Voy, bo'ldi. Mehmonxonadamisiz? Yarim soatda bo'laman. Bo'ldi, bo'ldi. Boraman. Xo'p, kelishdik. Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Labbay Akromjon. Xullas. Uydan anovni chiqazib yuboring. Nimaga, tinchlikmi, nima bo'ldi? Opa, men aytganimni qiling. Xo'p, lekin pullarni berib qo'yganlar. Bergan bo'lsa nima bo'pti? Men undan ko'proq beraman. Kerak bo'lsa uyingizni ham sotib olaman. Bugunoq chiqazib yuboring. O'zi nima bo'ldi, Akromjon? Uni mehriboni bor qayg'uradigan. Tushundingiz? Ha, tushundim. Rahmat. Mana. Opa, balki qorni ochganmikin? Yaqinda berdim-ku, oz. Balki tez-tez yeyish kerakdir. Nimaga yig'layapti unda? Bilmadim, men qayerdan bilaman. Internetga yozib ko'rchi, qanchada qorni ochar ekan. Endi opa, ko'p-ko'tta bo'lib internet tutkilaymizmi? Yo'q, Osiyo. Bekor ketkizvordingiz anu qizni. O'zing ko'p qarashi bilaman degan. Voy. Bo'ldi, jonim, bo'ldi. Tavba. Opamga qilaman, opam qarashi biladilar. Alo. Alo. Opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, opa, bizanikiga tez kela olasizmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yordamingiz kerak. Ishdaman hozir, bora olmayman, Osiyo. Voy, kevuring. Kimdan ruxsat so'raysiz? Osiyo, men mehmonxonadan ishdan bo'shaganman. Boshqa joyga ishga kirdim. Nimaga? Chunki oyligi kamlik qilyapti menga. Dadamga aytaman, ko'tarib beradilar. Men ham sizga pul berib turuvdim-ku. Nimaga unaqa qilasiz, opa? Osiyo, bo'pti, gaplasha olmayman. Voy. Bo'ldi. Qo'p qo'ydilar. Bo'ldi. Xafa bo'ldilarmi? Ishdan bo'shab ketibdilar. Assalomu alaykum. Voy. Turdingmi sen? Nimaga yig'layapsan? Voy, mol qoldilar. Tashab ketdilar mana. Asal, oying jannatga ketganlar. Meni oyim ham o'shatdilar. Mana biz bormiz-ku. Dadam borlar, men borman. Xoling bor. Birgamiz. Unga ovqatini beringlar. Voy, ovqatini berdik-ku. Bo'lmasa qornidan sinelar yoqtizib. Qorni og'riyotgandir. Rostdan ham ovunib qoldi. Opa, shu kichkina bizidan yaxshi bolaga qarashi bilar ekan, sharmanda. Chiroyli xolam qandila. Ha, chiroyli xoling ketdi. Uya yaxshi qarab o'tdilar. Endi biza yaxshi qaraymiz. Yur, choy beraman. Yuzimni yuvmadim. Yuvamiz. Tavba. Assalom.
Alo. Yulduz yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi. Menga qara, tezlik bilan kelib uyi bo'shatgan narsalaringni olib chiqib ketgan. Nega? Pulingizni berganman-ku. Pulingni yarmini qaytarib beraman. Men tushunmadim. Sizni bunaqa qilishga haqqingiz yo'q. Uyimni sotib olmang, zudlik bilan menga pul kerak. Nega to'satdan aytib qoldingiz? Menga bir hafta vaqt bering. Uy topay. Yo'q, bugun chiqib ket, men majburman. Pul kerak menga. Sizni haqqingiz yo'q chiqarishga. Men bir oy oldin to'lab qo'ydim. Yulduz, gapni ko'paytirma. 2-3 oylab ham pul bermaganingda men kutib o'tirganman. To'g'rimi? Men pul kerak bo'lgani uchun uyimni sotib olmadim, devonman. Keyingi narsalaringni yig'ishtirib chiqib ket. Bugun uy yangi egasi keladi. Shu yetmay turganda. Assalomu alaykum, Shodiya opa. Yaxshimisiz? Biz siz bilan tanishmizmi? Yo'q. Tanish bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ismim Yulduz. Akrom aka menga uylanganlar, o'rtada hattoki farzandimiz bor. Hozir men nima qilishim kerak? Yo'q, shunchaki bilib qo'yganingiz yaxshi deb o'yladim. Rahmat. Tabriklayman. Erim sizga sovg'a. Baxtli bo'linglar. Madina opa. Voy, Ibrohim aka. Nima qilyapsiz bu yerda? Men oldimga keldingmi? Yo'q. Ariza yozishga keldim. Nega ariza yozasan? Akrom aka meni uydan chiqarib yubordi. Boradigan joyim yo'q. Qishloqqa xolamga ketaman deyapman. Bu yerda menimcha ishlanmasam kerak. Sen uyinga borganda narsalaringni yig'gan, xo'p? Xo'p. Senga xona tayyorlab qo'yishadi. Nega? Xolangnikida nima qilasan? Tayyor ish. Bolamchi. Bolamga qaraydigan odam yo'q. Qo'shnim yordamlashib turadi. Bolang bog'chaga borardi shekilli. Shanba odi xo'zing qarayverasan. Turmaganda borib narsalaringni yig'. Xo'p, rahmat. Alo. Bo'ldi, hozir chiqaman.